8. Mart günü Özbek boks tarihinde yangi sahifa açıldı. Mahoratli bokschimiz 18. Osiyo o'yinlari g'olibi. Osiyo chempioni Isroil Madrimov Saudi Arabistoni poytaxti Ar-Riyod shahrida tashkil etilgan boks oqshomida rossiyalik Magomed Qurbonovni mag'lubiyatga uchratib, super o'rta vazn toifasida WBA kamarini qo'lga kiritdi. Qayd etish joiz, bungacha Magomed Qurbonov 25 bor jang o'tkazib, ularning barchasida g'alaba qozongan edi. Xorazm o'g'loni esa mana shunday kuchli raqibini 5-chi raundda nokautga uchratib, ushbu vazn toifasida jahon chempionligini qo'lga kiritgan o'zbekistonlik birinchi bokschiga aylandi. Ushbu tarixiy g'alabasi evaziga Isroil jahon reytingida birinchi o'ringa ko'tarilib oldi. Mazkur vazn toifasida WBA chempionlik kamariga o'z vaqtida Floyd Mayweather, Oscar De La Hoya va Puerto Rikolik Miguel Cotto kabi jahon boksining afsonalari va yulduzlari egalik qilgan. Bugun sizlar bilan muzaffar sportchimizni qutlash tadbirida ko'rishtirganimizdan xursandmiz. Ruxsatingiz bilan Isroilni qutlash uchun so'z navbatini O'zbekiston Respublikasi Sport vazirining o'rinbosari Shahrullo Sharipovich Mahmudovga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz boksimiz, o'zbek boksi fidoilari, sportchilarimiz, ota-onalar, barcha-barchani Isroilbekni mana Riyoddagi g'alabasi bilan qizg'in tabriklaymiz. Sport vazirligi nomidan, butun sport ahli nomidan. Mana yurtimizda kamar Rustam Chagayev 2007 yilda qo'lga kiritgan bo'lsa, 2020 yilda Murodjon Mamadaliyev, bugun esa Isroiljon sizga nasib qildi. Bu kamarni qo'lga kiritishingiz bilan hamda jahon chempioni nomiga sazovor bo'lishingizdan sizni qizg'in tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Yurtimizda aynan sizdagi o'g'lonlar ko'payaversin. Biz siz bilan faxrlanamiz. Xalqimizning duosi bilan katta-katta xalqaro musobaqalarda, olimpiadalarga g'olib chiqib yurish sizga nasib qilsin. Rahmat. Bir daha çoban çiğ olayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Respublikasi prezidentining sovg'asini topshiradilar. Tabii ki.
Kolunuzu topluyorum. Reja bo'yicha ketayotdi. Endi reja bo'yicha 12 raundga tayyorgarlik qismini bo'lgandik. Lekin shu mana Allohdan bo'lib, shu 5-chi raundda nokaut erishdik. Albatta, xursand qiladi insonni shu chempionlik jangida nokaut bilan g'alaba qozondik. Albatta, sportchiga boshqacha bir kayfiyat beradi. Endi keyingi rejalar qanaqa? Endi keyingi rejalar hozirda oldinda rejalar ko'p. Bizda yo'nalish bo'yicha 4 ta kamar bo'lsa, bittasini qo'lga kiritdik. Qolgan 3 tasi endi shu egalari bilan turibdi. Xudo xolasa shularni birlashtirish niyatim bor. Xudo xolasa. Mana yurtimizga qaytib keldingiz, bizga bir sovg'alarni topshirdingiz. Mana kayfiyatingiz qanday? Kayfiyatingiz juda ham a'lo, chunki bu safarga ota-onam ham qo'shilganda, umra safariga jo'natib yuborganda ulardan duolari bilan mana g'alaba qozonib, yana ham kelganimizda mana xursandchilik bo'lib, prezidentimiz tomonidan avtomobil bilan taqdirlandi. Bu juda ham bir katta xursandchilik, bir yana ham bir oldinga intilish uchun nima bo'ladi, ishonch, bir motivatsiya bo'ladi. Buning uchun juda ham bir xursandman. Vaziyatdan prezidentimizga berayotgan imkoniyatlardan shunaqa mukofotlardan. Endi raqibi juda kuchli edi. Endi kuchli raqib, no biz bilamiz, Isroil undan ham kuchli edi. Chunki to'g'ri taktikadan foydalansa, Isroil undan kuchliroq. Hozir mana Xudoga shukr shu to'g'ri taktika berdik. Mana o'zi xohlagandan ham yaxshiroq natijaga erishdi. 5-chi raundda nokaut bilan yo'q. 5-chi raundda tugab qoladi deb o'ylamagandim. Ofrakan o'yladim. 5 yo'l dedim. 11-12 kunda oxirgacha bo'lishi mumkin deb. Endi kelsin boshqa bu hamma narsa bo'lishi mumkin boksda. Ammo to'g'ri taktika berildi. O'zini o'zi ham harakat qildi, ishlashdi. Xudoga shukr. O'zi xohlaganidan ham yaxshiroq natijaga erishdi.